Hoş gelipsiz Özbekistan Respublikası Prezidenti, barcha Mısırlıklarının kalbi yakın bolgan davlatdan kelgan muhtaram mehmon. Mana şu cümle 20-21 fevral kunlari Mısır mediasida slogan darajasiga ko'tarildi. Salkam 105 million Mısırlıklarının kalp hayqirig'i edi aslida bu sözler. Çünkü mamlakatlarimizni garchi 3500 kilometrga yakın uzoq masofa ajratsa-da, ko'p asrlik tarixiy, savdo va madaniy aloqalar bog'lab turadi. Davlatimiz rahbarining Mısır Arab Respublikasiga ilk tashrifi tom ma'noda mana shu ko'hna rishtaga yangicha ruh, beqiyos quvvat bag'ishladi. Mısır Arab Respublikasi prezidenti Abdul Fattoh As-Sisi janoblari O'zbekiston prezidentini Qohiraning havo ostonasiga peshvoz chiqib, shaxsan o'zi quchoq ochib kutib olgani ham bejiz emas. Qohira mediasi e'tirof etganidek, Mısır O'zbekiston uchun Afrika bozorlariga, O'zbekiston esa Mısır uchun Markaziy Osiyo bozorlariga kirish darvozasi hisoblanadi. Har ikkala tomon bugun mana shu darvozalarni yanada kengroq va kattaroq ochishga harakat qilyapti. Har ikki tomon biznes doiralari bu salohiyatni tezroq qo'llash tarafdori. Masalan, Air Cairo aviakompaniyasi Mısırdan O'zbekistonga to'g'ridan-to'g'ri reyslar sonini haftasiga 14 tagacha oshirmoqchi. Yoki bo'lmasa, Mısırning mashhur Port Said shahrida hamkorlikda qo'shma sanoat kooperatsiyasi va mahsulotlar tarqatish markazini tashkil qilish bo'yicha ham amaliy qadamlar tashlanmoqda. Bu tez orada O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni Afrika va Yaqin Sharq mamlakatlariga xuddi shu yerdan oson, tezkor va qulay narxlarda eksport qilish imkonini beradi. Biz birgalikda nafaqat ikki mamlakat o'rtasida, balki strategik jihatdan juda muhim bo'lgan mintaqalarimiz orasida ham mustahkam hamkorlik ko'prigini bunyod etishni maqsad qilganmiz, dedi prezidentimiz tashrif chog'ida. Rasmiy tashrif doirasida o'tkazilgan muzokaralarda ikki mamlakat iqtisodiyotlari bir-birini to'ldirib turuvchi xususiyatga ega ekanligi inobatga olinib, 5ta aniq yo'nalishda hamkorlik qilish choralari belgilab olindi. Dasturimizdan o'rin olgan dastlabki sharhda tarixiy tashrif natijalarini siyosiy, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar yo'nalishlar bo'yicha tahlil qilamiz. Xaritaga qarasangiz, hammasi aniq. O'zbekiston qayda-yu, Misr qayda. Ammo o'tmishda Buyuk Ipak yo'li orqali qadim Mavaron Nahr va Qohira o'rtasida nafaqat savdo karvonlari, balki ilm-fan, madaniyatlar almashgan. Tamaddun beshiklari O'zbekiston va Misr. Ildizlari qadimga borib taqaladigan muloqot g'elari bugun yana uyg'ondi. To'g'rirog'i, Misr ihromlaridan ham yuksakroq ta'riflanayotgan O'zbekistonning tinchlikparvar, ochiqlik imiji Qohirani rom qildi. Tashrifi boshlanishi yaxshi ma'noda g'ayrioddiy bo'ldi. Davlat rahbarlari kamdan-kam shaxsan o'zi chiqib ketib oladi. Ayniqsa Misrda Toshkentdagi samimiy muloqotni davomi bo'ldi desak bo'ladi, chunki shaxsan mamlakat prezidenti chiqib o'zi kutib olishi bu juda siyrak uchraydigan hodisa, lekin buni tagida juda katta ma'no mazmun yotibdi. Kutib olinganda ham butun xalqimiz ko'rdi. Xuddi juda yaqin insonini, yaqin do'stini kutib olingandek bo'ldi. Bu ham ishonchga asoslanadi. Samimiylik, tenglik, o'zaro manfaat. Aniq maqsadlarni oldiga qo'yib, har ikki tomon uchun manfaatli bo'lgan loyihalarni yaratib berish nuqtai nazaridan albatta o'zining natijalarini beradi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Misrga tashrifi ikki davlatni yanada yaqinlashtirish yo'lidagi muhim strategik qadam. Selam. Selam.
Shu o'rinda davlatimiz rahbari nima uchun Misr bilan hamkorlikni kuchaytirishga qattiq e'tibor qaratmoqda degan savol tug'ilishi tabiiy. O'zbekiston Markaziy Osiyoda, Misr esa Afrika va Yaqin Sharqda iqtisodiy rivojlanib borayotgan davlatlar. O'zbekiston Markaziy Osiyoning yuragi, Misr esa Afrikaning kirish darvozasi kaliti. Yangi O'zbekiston strategiyasi hamda Misrning yangi respublika dasturi hamohang islohotlar. O'zbekiston va Misr nafaqat mamlakatlarimiz o'rtasida, balki ikki mintaqa orasida mustahkam hamkorlik ko'prigini bunyod etish niyatida. Bu avvalo xalqlar manfaatiga xizmat qiluvchi iqtisodiy farovonlik yo'llarini birlashtiradi. Misr Arab Respublikasi masalan nima uchun biz uchun muhim deydigan bo'lsak, bu respublika o'sha Yaqin Sharqdagi va o'sha Afrika qit'asidagi eng katta yirik davlatlarning biri hisoblanadi. Umuman olganda Afrikada Nigeriyadan keyin ikkinchi yirik iqtisodiyot deb hisoblanadi. 940 milliard dollar atrofidagi iqtisodiyot, 105 million aholisi bor va o'rtacha bunday oladigan bo'lsak, iqtisodiyotini 50% xizmatlar sohasiga to'g'ri keladi. Bu O'zbekistonning o'sha tashqi savdosida muhim bo'lgan transport xizmatlari yoki bo'lmasa aytaylik turizm xizmatlari bo'yicha eng katta yaxshi iqtisodiy rivojlangan mamlakatlardan biri hisoblanadi. Birgina Misrni o'zi har yili 1 milliard dollarga yaqin mis va mis mahsulotlarini import qiladi. Va bu yerda har yili hozirda 150 ming tonnaga yaqin mis ishlab chiqarayotgan O'zbekiston uchun ham yaxshi hamkorlik aloqalari bor. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Abdul Fattoh As-Sisi o'rtasidagi yuksak darajadagi muloqot va muzokaralarda eng muhim 5ta yo'nalish aniq bo'ldi. Bular gaz-kimyo, to'qimachilik, elektrotexnika, zargarlik va farmatsevtika. Katta potensialga ega 5ta tarmoq. Bu sohalarda sanoat kooperatsiyasini yo'lga qo'yish O'zbekiston tomoni uchun ham, Misr tomoni uchun ham qiziq va manfaatli. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning Misrga amalga oshirgan rasmiy tashriflari O'zbekiston-Misr munosabatlari tarixida yangi davrni boshlab berdi. Eng muhim hamkorlikdagi bo'ladigan munosabatlarda bu energetika va transport yo'laklari muhim ahamiyat kasb etadi. Biz uchun yangi yo'nalish bu zargarlik yo'nalishlarida ham hamkorlik qilishga kelishuvga erishildi. Prezidentimiz Qohiraga tashriflarida kishini samolyot trapi oldida bevosita Misr rahbari Abdul Fattoh As-Sisining chiqishi bu avvalambor muhtaram prezidentimizga berilgan yuksak ehtirom. O'zbekiston xalqiga ko'rsatilgan izzat, ikrom va davlatimizni, mamlakatimizni mintaqadagi, nafaqat Markaziy Osiyo mintaqasidagi, balki islom, arab va islom dunyosidagi tutgan muhim o'rnini e'tirof sifatida qarash mumkin. Misr dunyoning 33-chi iqtisodiyoti. Yalpi ichki mahsulot hajmi 469 milliard dollar. Yana bir fakt, bir yilda 60 milliard dollarlik mahsulotlar importini amalga oshiradi. Bir so'z bilan aytganda, gigant bozor. 1.6 milliard dollarlik investitsiyaviy shartnomalar paketi, 20 dan ziyod loyiha aks etgan aniq kelishuvlar. Ushbu shartnomalarning mazmunini izohlaydigan bo'lsak, eng avvalo bu yangi ish o'rni, zamonaviy texnologiya, kadrlar salohiyati, yangi loyihalar. Biz prezident janoblari bilan ochiq, do'stona va amaliy ruhda muloqotlarimiz davomida hamma tomonlama chuqur fikrlarga keldik. Savdo, iqtisodiy, sarmoyaviy, transport, logistika, madaniy, gumanitar, xavfsizlik va korrupsiyaga qarshi kurashish sohalarida ko'p qirrali aloqalarimizni kengaytirish bo'yicha ham kelishib oldik. Tashrif doirasida gaz, kimyo, tekstil, elektrotexnika, farmatsevtika, zargarlik kabi istiqbolli sohalarda sanoat kooperatsiyasini yo'lga qo'yish har ikki tomon uchun ham birdek manfaatli bo'lishini alohida qayd etdik. Fursatdan foydalanib, misrlik hamkorlarimizga o'zaro manfaatli loyiha larni amalga oshirishlari uchun yurtimizda barcha shart-sharoitlarni yaratib berishga tayyor ekanimizni yana bir bor aytib o'tmoqchiman. Janob prezident, biz sizni yurtingizni albatta Mavaronnahr yurtida bilamiz, Samarqand, Buxoro shaharlari borligini bilamiz yurtingizda va yurtingizda Imom Buxoriy, Zamaxshariy va Termiziy kabi buyuk allomalar yurti deb bilamiz. Shu bilan bu qatorda siz tashrif buyurgan Ahmad al-Farg'oniy va Nilamer va shu bilan bu qatorda Ibn Tulun masjidlari ham mamlakatlarimiz o'rtasidagi tarixiy rishtalarni bog'lab turuvchi meroslardan hisoblanadi. Janob prezident, bugun mana biz O'zbekiston va Misr o'rtasida
turli shartnomalarni imzolanishini guvoh bo'ldik. Turizm sohasida, sanoat qishloq xo'jalik sohalarida va bu shartnomalar albatta mamlakatlar o'rtasidagi hamkorligimizni yanada izchil mustahkamlashga sababchi bo'ladigan umid qilamiz. Mamlakatlar o'rtasidagi savdo ayirboshlash albatta bizlarning hozirgi imkoniyatlarimizga to'liq javob bermaydi. Bizda ularni rivojlantirishga bo'lgan qat'iy va aniq siyosiy irodamiz mavjud. Biz shuningdek Misr va O'zbekiston o'rtasidagi xalqaro tashkilotlar doirasidagi bir-birimizni qo'llab-quvvatlashni yuqori baholaymiz. Shuningdek, Misrning Shanghay hamkorlik tashkilotiga muloqot bo'yicha sherik bo'lib kirilganligiga, O'zbekistonni qo'llab-quvvatlaniga o'zimizni nazaramizni qaror qilamiz. Hurmatli prezidentimizning Misrga bo'lgan rasmiy safarini bizim sırtkı işler stratejimizde halkta arazi kılış yolundağı jana baskıştı aşıp verdi desek boladı. Köp tarifleme kelisimlerge kol koygan halda bir jüda hemme tarifke de paydalı sapar boldı. Biznes forumunun derecesinde 20'dan artık şartnamalardığa kol koyuluğu. So tek birinci su kol koyduğun özünde 1,5 milyardtan artık investisiya bağdarlangan şartnamalar ekenin aytımız kerek. Bugün günge gelip Özbekistan bunday jumıslardı alıp barganda aldına maksat etip koyupdi. Bizim öndürüşü aravajlandırıp boyunca onu kelecekte 40%'a asır imkaniyatı var. Hem investisiyanı kiritip boyunca 120 milyard dolar dögürügünde investisiya kirip imkaniyatları var. Bu safar hem Afrika'ga hem Yakın Çıkış'a hem Avrupa'ya kozumşa bir darvazanı açtı diyecek olalım. Prezidentimizin Mısır Arap Respublikası'na bulunan taşrifi kaç durumdan o da trigger buldu. Yani turizm sohasidagi hamkorligimizni jonlanib ketishiga. Air Cairo kompaniyasi bilan biz 2019-yilda muzokaralar boshlaganmiz. Ya'ni ularni reyslarini ko'paytirish sonini hamda turli xil shaharlarimizga uchishini ta'minlash. Aynan tashrif doirasidagi muzokara natijasida ular hozir 14 martagacha olib chiqishmoqchi haftadagi reyslarni va endi biz imkon qadar biznes turizm va Misr tomonidan ko'proq sayyohlarni olib kelish uchun Qohira Toshkent reyslarini xudo xolasa boshqa xalqaro aeroportlarimizga ham Samarqand, Buxoro, Urganch aeroportlari bilan ham bog'lash rejamiz bor. Tashrif mobaynida u tomon ham Misrga bo'lgan munosabatimiz qanday jiddiyligini ko'rdi-da. Shu sababli ular albatta reyslar sonini ko'paytirishga va har bir reysini o'sha to'ldirish uchun ikki tomonlama targ'ibotni olib borish uchun rozi bo'lishdi. Yana bir muhim fakt aytib o'taman. Air Cairo kabi xalqaro tarmoqqa ega bo'lgan aviakompaniyalarni bizga uchishini nimasi yaxshi? Bu nafaqat Misr 103-105 million aholi uchun bitta imkoniyat. Balki uchinchi mamlakatlar, chunki Misrga Germaniya, Fransiya, Ispaniyadan juda ko'p sayyoh keladi. Ularni ham Toshkent-Samarqandga uchishi uchun tayyor yo'lak, tayyor ko'prik. Akademik turizm deymiz, ziyorat turizmi deymiz va bevosita prezidentimiz tashrif buyurdilar Miqyosi Nil kompleksiga. Aynan o'sha markazda O'zbekistonning turizmini yarq etib namoyish qiladigan Al-Farg'oniy nomi bilan bog'lab, ilm-fan bilan bog'lab turizm produktini targ'ibotini taklif qilmoqchimiz. Prezident Shavkat Mirziyoyev Misrning jahonga mashhur kompaniyalar rahbarlarini O'zbekistonda biznes qilishga chorladi. Prezidentning ilk tarixiy tashrifini Misr biznesmenlari haqiqatan ham tarixiy deya e'tirof etishmoqda. Masalan, aktivlari 6 milliard dollardan ziyod El Arabi Group kompaniyasi O'zbekistonda maishiy texnika ishlab chiqarish korxonasini tashkil etishga qiziqmoqda. We had the meeting with His Excellency the President of O'zbekiston Respublikasi prezidenti biz bilan uchrashgandan mamnunmiz. Korxonamiz o'z faoliyatini 1964-yilda boshlagan. Biz hozir Misrda 45 ming xodimga ega yirik elektr ishlab chiqaruvchi kompaniyamiz. Davlatingiz rahbarining qat'iyati, O'zbekistonning bu boradagi salohiyati menda katta taassurot qoldirdi. Aslida ko'p jihatlar muhokama qilindi. Qanday qilib hamkorlikni yo'lga qo'yamiz? O'zbekistonda ishlab chiqarishni qay tarzda amalga oshiramiz va shu kabi savollar. Ammo batafsil tahlil qilish uchun biz may oyida O'zbekistonga tashrif buyurib, mamlakatingizning butun ishlab chiqarish salohiyatini o'z ko'zimiz bilan ko'rishga qaror qildik. Biz davlatlarimiz uchun o'zaro manfaatli yangi imkoniyatlar ochishga umid qilamiz. Misrning yana qaysi yetakchi kompaniyalari O'zbekiston bozoriga kirishga qiziqmoqda? Yiliga 1 milliard dollarlik elektrotexnika mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi Fresh, Levi's, Calvin Klein kabi gigant brendlarga o'z mahsulotlarini yetkazib beruvchi Lotus Garment Group quyosh elektr stantsiyalarini qurish bo'yicha katta tajribaga ega. LCVD Electric Afrika mamlakatlariga eng yirik kimyoviy o'g'itlar yetkazib beruvchi Polyserv kabi kompaniyalar yurtimizdagi qo'shma loyihalarda ishtirok etish niyatida. Eng asosiysi shundaki, Shavkat Mirziyoyevning Misrga
Saudiya tashrifi yurtimiz tadbirkorlari uchun ham ramziy, ham haqiqiy ma'noda Afrika bozorlari darvozasini ochib berdi. Prezidentimiz albatta hamma tashriflarida tadbirkorlar bilan uchrashadilar. Lotus kompaniyalari, yo'q, LCVD kompaniyalari o'zining mintaqasida, yaqin sharqda juda ham katta o'z sohasida kompaniyalar. Ana shu kompaniyalarni rahbarlari yetakchilari bilan uchrashib, natija sifatida Misr uchun men eshitib hayron bo'ldim. 1.6 milliard dollarlik shartnomalar, investitsiya dasturlari bu xayolga sig'magan narsa. Bu ham juda katta ishonch, ham hurmatli rahbarimizning mana keyingi yillardagi siyosatini natijasi, chunki bizga ishonishyapti. U mablag'lar birga texnologiya keladi, u mablag' bilan birga ish o'rinlari yaratiladi, yangi mutaxassisliklar ochiladi. Mana bularda hammasi xalqimizning turmushi yanada farovon bo'ladi. Misr orqali bu butun Afrikaga chiqdi degani. Misr Afrikaning eng shimoliy qismida joylashgan. Dengizga chiqadi Nil orqali, ikkinchi tomondan Nilni nariga boshi Markaziy Afrikaga boradi. Good business in your trip. Mamlakatingiz biznes vakillari bilan yaxshi kelishuvlarga erisha olganimizdan mamnunman. Bu manfaatli hamkorlik bo'ladi. Prezidentingiz tashrifidan kutayotganlarim ko'p edi. Bu bizni Misr va O'zbek tadbirkorlarini yanada bir-biriga yaqinlashtiradi. Tashrif doirasida juda ko'plab imkoniyatlar eshigi ochildi. Sababi Misr Arab davlati bu Afrika davlatlariga eksport qilishimiz uchun ko'plab yangi bozorlarni bizga jalb etdi. Ikkita kelishuvni imzoladik. Qiymati 10 million dollardan oshib, undan tashqari eksport kontraktlari imzolandi. Bu Al Rawat kompaniyalari hamda Ben Shaker kompaniyalari bilan o'zaro hamkorlik aloqalari o'rnatildi. O'z navbatida O'zbekistonda xalqaro ko'rgazma bo'lib o'tadi. Charm sanoat sohasi yuzasida ushbu yo'nalishga ham ko'plab korxonalarni bize taklif ettik. Bu yerda 300 dan ortiq korxonalar bilan sohamizni kelajakda rivojlantirish, o'zaro kooperatsiya aloqalarini o'rnatish borasida prezentatsiyalarni tanishtirdik. Hamda bular o'z navbatida O'zbekistonga qiziqish bildirib, kelajakda O'zbekistonda o'z korxonasini ochish istagida bo'lib turibdi. Biz ham o'zimizni takliflarni hozir tayyorladik. Misr Arab davlati orqali Yevropa davlatlari yoki bo'lmasa Afrika davlatlariga o'z mahsulotimizni eksport qilish uchun o'zaro kelishuvlarga erishildi. First of all, thank you for the invitation. Avvalo, aprel oyida O'zbekistonda bo'lib o'tishi rejalashtirilayotgan ko'rgazmaga taklif etishgani uchun minnatdorlik bildirmoqchiman. Unda ishtirok etish biz uchun sharaf. Hozirgacha bir qancha hukumat a'zolari bilan uchrashuvlar olib bordik. Samarali kelishuvlarga muvaffaq bo'ldik. Masalan, biz charm sanoat sohasida O'zbekiston bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish niyatidamiz. Hozirda O'zbekiston tomonining bizga berayotgan takliflarini, o'zimizning qanday imkoniyatlarimiz borligini tahlil qilyapmiz. Import va eksportni faol yo'lga qo'yish bo'yicha o'rganishlar olib boryapmiz. Yaqin kunlarda ayni shu maqsadda O'zbekistonga 2 haftalik tashrifni ham reja qilganmiz. O'zbek charm sanoat uyushmasi bilan memorandum imzoladik. Yaqin kelajakda ikki davlat tadbirkorlari hamkorligida yuqori sifatga ega mahsulotlarimizni yirik hajmda dunyo bozoriga eksport qilishni boshlaymiz. Misr va Afrika bozorlariga kirish haqida so'z ketarkan, Misr shimoli-sharqida joylashgan Port Said shahri va u yerdagi Suvaysh kanali haqida alohida to'xtalish joiz. Gap shundaki, bu yerda dunyodagi eng yirik tranzit portlaridan biri joylashgan. Misr respublikasidagi eng muhim bo'lgan o'sha jahon savdosining eng katta qismi o'tadigan, demak, ya'ni Qizil dengiz bilan bu O'rta Yer dengizini bog'lab turadigan Suez kanali hisoblanadi. Bu kanalning birgina o'zi bir yillik, masalan aytaylik, Misr davlatiga 7-8 milliard dollarlik, demak, tushum keltiradi. Bunda eng asosiy butun dunyodagi savdo oqimlari oqib o'tadi. Xuddi shu o'rinda o'sha misrliklar o'sha aql markazlari tomonidan bizaga aytishdiki, biz O'zbekistonni o'zimizni Markaziy Osiyoga bo'lgan, ya'ni darvozamiz, ya'ni eng katta bizni Markaziy Osiyo bilan bog'lab turadigan davlat sifatida ko'ramiz deyshdi. Demak, ularni ham bizning regionda, ya'ni hududda, mintaqada o'z manfaatlari, bizning ham u mintaqalardagi manfaatlarimizni himoya qilishda bu ikki aloqalar eng muhim kasb etadi desam xato bo'lmaydi. Endi xuddi shu nuqtada qo'shma sanoat kooperatsiyasi va mahsulotlar tarqatish markazi tashkil etiladi. Ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlar ham Misr hududidagi 100 million iste'molchiga ham dunyoning boshqa bozorlariga yetkazish imkoniyati paydo bo'lmoqda.
O'zbekistondagi imkoniyatlarni Misr tadbirkorlari to'liq tushunib va bu ular uchun ya'ni geografik joylashuvi O'zbekiston ularga juda qulay sharoit bo'lishi MDH davlatlarida va O'rta Osiyoda dunyoning eng katta brendlarining do'konlariga O'zbekistondan yetkazib berish har taraflama ham iqtisodiy tarafdan ham mahsulotni turi va tez borish sifatida ularga qiziqarliligi misol tariqasida Port Saidda Lotus Tex degan tekstil jinsi mahsulotlarini ishlab chiqaradigan korxona ta'sischisi hurmatli prezident bilan gaplashganlarida GSP'ga qo'shilganimiz va boykotdan olinganligi va u tadbirkor bir yillik eksporti 300 million dollar aynan Levi's va Wrangler jinsilarni ishlab chiqaradi ya'ni ularda o'sha tizim tartib va brendlar bilan ishlar mexanizm ishlagan ular bilan kelishilgan narsasi biz Xorazm viloyatida Yangiariq tumanida o'sha korxonani bu yerda oxirgi zanjirini qo'yish unda O'zbekistonga manfaat nima beradi degan savol berilganda O'zbekistonga manfaat berilishi birinchi o'rinda bizda o'sha sohada dizayn paydo bo'lishi va u misrli tadbirkor unga bugun tushgan buyurtma bizga ertasi kuniga bizda ham shu buyurtma bo'lishi va natijada o'sha chet el brendlari har taraflama ya'ni Misrda ishlab chiqarish bu Afrika bozori va Avstraliya bozorlariga Arab davlatlariga ketadigan bo'lsa bizdagi ishlab chiqarish zanjirining tayyor mahsuloti O'rta Osiyo va MDH davlatlariga ketadi va Yevropada bizda qisqa ya'ni 10-12 kunda transport logistika borib kelishi bu ham Misr tadbirkorini qiziqtirdi va buni davlat rahbari buni qisqa muddatda ishga tushirishni topshirig'i berildi. Azali tarix hikoyasi Nildan ham uzun bo'lgan o'zbeklar tarixi Misr taraqqiyotida salmoqli o'rin egallaydi. Tuluniylar masjidi, O'zbakiya qishlog'i, Adolat mezoni Al-Farg'oniyning Nilameri usturlovi. O'zbekning tafakkuriga qo'yilgan haykal har bir misrlikning ehtirom ramzi. والذي رأيته في أوزبكستان أن هناك إصلاحات كثيرة على يد الرئيس الحالي شوكت مرزياوف. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan so'nggi yillarda yurtingizda barcha sohalarda ulkan islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan O'zbekiston va Misr o'rtasida ham madaniy, iqtisodiy, diniy va ijtimoiy yo'nalishlardagi hamkorlik ko'lami tobora kengayib bormoqda. Men O'zbekistonda faoliyat olib borayotgan Misr fuqarosi sifatida yurtingizning so'nggi yillarda erishayotgan muvaffaqiyatlarini juda yuqori baholayman. O'zbekiston va Misr o'rtasidagi aloqalar juda katta tarixga ega. Men ham Al-Azharni tamomlagan talabalardanman. Lekin mening ilmiy doktorlik ishim Imom Abu Mas'ud Maturidining tafsirlari va u kishining tasvirdagi uslublari borasida bo'lgan va men bu asarni bir necha marotaba o'qib chiqqanman. Shu asar sabab doktorlik darajasini olganman. O'zbekistonda yetishib chiqqan ulamolar haqida gapiradigan bo'lsak, Imom Buxoriy hazratlarining xizmatlarini alohida ta'kidlab o'tishimiz lozim. U kishining asarlari jumladan Sahih al-Buxoriy asarlari butun dunyodagi islomiy ta'lim muassasalarida, oliygohlarda darslik sifatida o'qitilib kelinadi. Misr xalqi, ulamolari O'zbekistonda yetishib chiqqan ulamolarni juda ham katta hurmat, ehtirom bilan
tilga olishadi. Ularga nisbatan yuksak ehtirom ko'rsatishadi. O'zaro ikki xalq o'rtasida do'stlik, birodarlik rishtalarini doimo bog'lab keladilar. Men sizlarga Al-Asqar Shayxiyning so'zlarini keltirib o'tmoqchiman. U kishi 2 yil oldin O'zbekistonda konferensiyada ishtirok etish uchun kelganlarida shunday dedilar. Bizning jasadimiz Ka'ba muazzani atrofini tavof qilsa-da, lekin aqlimiz Samarqandni tavof qiladi deb aytganlar. Chunki O'zbekistonlik ulamolar asos solgan ilmlar taxminan 1000 yillardan beri butun islom olamida keng foydalanib kelinadi va hozirgi kungacha ushbu asarlar butun musulmonlarning foydalanadigan manbalari hisoblanadi. Xususan Al-Buxoriy, Al-Farg'oniy, At-Termiziy, Naqshbandiy va Maturidiy kabi dunyo ilm fani ustunlari bo'lgan ajdodlaringizni misrliklar ham qattiq hurmat qilishadi. Prezidentingizning ilm fan, madaniyat va ta'lim sohasiga qaratayotgan e'tibori beqiyos. Ayniqsa har safar O'zbekistonning turli viloyatlariga tashrif chog'ida muqaddas qadamjolarda ham bo'lib, ularni obod qilish borasidagi harakatlari tahsinga sazovor. Shu o'rinda Shavkat Mirziyoyevning Misrga qilgan tashrifi ikki davlat o'rtasidagi aloqalarda yangi davrni boshlab berishiga ishonaman. زيارة الرئيس الأوزبكستاني إلى القاهرة شوكت ميرزيايف كون مبزوسي مصرنين بارچه انفرماتيون دستورلارنين إلك ماتريالي أوزبكستان پريزيدنت تشريف حقدا بولد جلسة مباحثات منفردة ما بين رئيس نظيره الأوزبكي شوكت ميرزيايف عبد الفتاح السيسي مؤتمرا صحفيا مشترك مع رئيس جمهورية أوزبكستان جاءت في كلمات الرئيس السيسي وأيضا رئيس أوزبكستان بعد توقيع 9 اتفاقيات وأوزبكستان ترتبطان بعلاقات تاريخية متينة أخذة في التطور على كافة الأصعدة الرئيس عبد الفتاح السيسي ورئيس أوزبكستان وأيضا شوكة العلاقات المصرية الأوزبكية التي أتت من وجهة نظرك أو التي استوقفتك Insoniyat tamadunga beshik bo'lgan mamlakatlar O'zbekiston va Misr ildizlari qadimga borib taqaladigan munosabatlarning tamomila yangi davri, yangi bosqichiga asos soldi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Misr Arab Respublikasiga rasmiy tashrifi doirasida qabul qilingan kelishuvlar, shartnomalar yuksak darajadagi konstruktiv muloqotlar natijasi. Bu kelgusida ikki mamlakat o'rtasidagi savdo, iqtisodiy, madaniy, gumanitar sohalarni dagi hamkorlikni tamomila yangi bosqichga ko'tarishga xizmat qiladi.